Assalomu alaykum, hurmatli chorrahoz obunachilari, YouTube ishqibozlari, seminar ishqibozlari. Bugungi sana 30-avgust, haftaning seshanba kuni. Hurmatli obunachilar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, podpisasi tugmachasini bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasa, o'rtada bitta obuna bo'lish tugmachasini bosib, qo'ng'iroq chaqirib qo'ying. Sotiladigan mana seminar g'unajilarining gullari, durlari haqiqatan ham ideal. 3 oylikdan 5 oylikgacha qochgani. Hurmatli obunachilar, bunaqasi kamdan kam mana sutga to'yilgan 4 yarim oy eng kamida sut ichganlari. Avstriyskiy toza qonli. Ularning onalari xudo xolasa bir 30 ta, 35 ta ikki chiqoringa beryapti. Birinchi chiqoringa 30 tadan sutini bergan. Mana bular ko'zda tutiladigan suti uyaltirmasa 25 tadan shu 27 tagacha sut beradigan sutli sut va go'sht yo'nalishligi Semital qonajilarimiz sotuvga chiqdi. Hurmatli obunachilar, manzilimiz Jizzax shahrida joylashgan. Telefon raqamlarimizda 99-419-5448 raqamiga qo'ng'iroq qilib, bemalol ma'lumot olishingiz mumkin. Haqiqatan ham zo'rdan zo'ri chiqadi, mana zo'rini qidirayotganlarga. Hurmatli obunachilar, etoma eng kichkinasi 3 oylik qolgani 5 oylikgacha homilasi bo'g'ozligi davri. O'sha yana bitta yangilikni aytadigan bo'lsak, xolisingiz tarozga 35 mingdan hammasini bir joyga olgan odamga 1000 so'mdan kilosiga silib beramiz. Agar optim bir joyga oladigan bo'lsa 210 million kami bor. Hurmatli obunachilar, eslatib o'taman, 210 million kami bor. O'zbekiston bo'ylab Jizzaxdan vodiygacha tekin, Jizzaxdan Qashqadaryogacha tekin. Absolyugalarimiz bor. Xorazm, Qoraqalpoq, Nukusga kelishilgan holatda dastlabki xizmatlarini amalga oshirib beramiz. Chorrahovuz kanalida uzoqlashmaysizlar. Xudo xolasa bundan zo'rlari keladi. Olamjon akamiz va'da beryaptilar. Telefon raqamlari har doimgidek o'sha 99-419-5448 raqamiga aloqaga chiqib, savdolashishingiz mumkin. Savdosi halol. Pokiza inson aldab qaldamlari yo'q mana. Yurish turishini, yeyishini, ichishlarini ko'ringlar. Qattan olishinglar, qat'iy nazar sigiri tani joni sog' salomatligini sinab olishinglar. Bo'g'ozli davr 3 oylikdan 5 oylikgacha davomida imkon qadar Buxoro Qudrat doktorlari bilan kelib tekshirib olishinglar tilab qolamiz, tavsiya beramiz. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon orqali aloqaga chiqib so'rashingiz mumkin. Xonadoningizda niyatimiz shunday sigirlar to'lib tursa, mana g'unajilar sigirlarga aylansin. Niyat qilganlar bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, keyingi videolarni kutib qolasizlar. G'ulomjon aka g'unajilarni oldi sotdi bo'yicha bunaqa numeradilarini olib keladigan brend. Chorrahovuz kanalida brend hisoblanadi. Hurmatli obunachilar, yaxshilik bilan uchrashish hammamizga nasib qilsin. Telefon qilib aloqaga chiqib, bemalol savdolashishingiz mumkin. Hammaga omad tilab qolamiz o'rtoqlar.